Nigina Sobirova islom o'yinlarining bronza medali sohibasi, tabriklaymiz. Ushbu musobaqaga qanday tayyorgarlik bo'ldi? Shular haqida gapirib bersangiz. Tayyorgarlik unchalik yaxshi bo'ldi deb o'ylamayman, chunki bundan sal oldin U23 jahon chempionatidan kelgandim. Bunga ham mayli ko'p vес qilmagan bo'lsam ham, vesni ushlab turishni o'zi qiyin bo'lgandi. O'shaning uchun восстановление sal kamroq bo'ldi deb o'ylayman. Bu safar bronza medal nasib etdi. Keyingi safar obязательно harakat qilaman oltin medalga. Delegatsiyamiz a'zolari sizdan oltin medalni kutishgan edi. Bronza medalni oldingiz. Nima deysiz endi rahbariyatimizga? Nima gapingiz bor? Menga ular aytishdi, Nigina Sobirova nasib qilsa oltin medal oladi degan edilar. Nima deysiz ularga? Endi nasib qilgani avvalambor shunisiga ham shukr. Lekin nima deyman, shu aytganimdek juda ham charchadim to'g'risi. Bu yil ketma-ketlikda ko'p musobaqalar bo'ldi. Hali O'zbekiston chempionati kutib turibdi oldinda. Yaxshi tayyorlanib, yana kuchli bo'lib qaytaman inshaalloh. Nasib qilsa sizga omad tilab qolamiz. Keyingi musobaqalarda oltin medal olishingizni tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Medalingizni ko'rsak bo'ladimi? Vau! Og'irligi qancha deb o'ylaysiz? Bilmadim, lekin ancha og'ir. Ha? Ancha og'ir, meshka qani? Buni oti bilasizmi, nimadi ismi? Finjon bo'lsa kerak. Ha? Finjon. Manimcha. O'rgandimda. Agar bilganlar bo'lsa kommentarda yozsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, bo'lar.